Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men ismim Avazxon Hoshimxonov Avazxon, asli samarqandlikman, Toshkentda turaman. Hozir yoshim 38 da. Shu yoshligimizda, 20 yoshlarimızdami, bir kun shu kuz paytlari edi, adashmasam. Shu tong sahar paytlarida bir joyga, bir safarga borganimizda sovuqda qolib ketgan bo'lganman. O'sha payti sovuq o'tgan, bilganman, lekin bo'ydoq bo'lganligimiz uchun birdaniga bildirmagan. Ma'lum bir vaqtlar o'tgandan keyin o'sha paytda yana hozir aniq esimda yo'q, bir haftami, bir oymi o'tib birdaniga shu oqshom yotib ertalab tursam gavdamni ko'tara olmayman. Bellarim og'riydi. Ya'niki o'zim albatta mustaqil yurolmayman, shunaqa holatda bo'lib qolganman. Jamshid aka bilan o'zi asli endi biz bir joydamiz, yaxshi tanirdik o'sha paytlari. Keyin Jamshid akani shunaqa bir igla terapiya muolajalar qilishlarini bilib, keyin o'sha paytda oz-moz uyda lecheniyalar olib sal yuradigan bo'lgandan keyin kelib bir shu igla terapiya muolajalari olgan edim. O'sha paytlarda keyin bir adashmasam 2-3 haftami olgan edim. Shu 10 kunlarimni olganimdan keyin birdaniga shu boyagi igla terapiya muolaja olishdan oldin, boshlashdan oldin bir kasalmandday qiynalib, og'ir bo'lib degandek shunaqa bo'lib yurgan bo'lgan bo'lsam, bo'ydoq bo'lsam ham boyagi muolajalarni olgandan keyin shu boyagi 10 kunmi, 2 haftadan keyinmi birdaniga judayam bir yaxshi bo'lib, yengil bo'lib, shunday bir o'zgarish sezib o'sha paytga rosa bir yaxshi bo'lib ketgandim. Men endi o'sha payti muolajani olib turib yaxshi bo'lganimda yengil bo'lib birdaniga katta o'zgarish bo'lib yaxshi bo'lib qolganimda o'sha kasal bo'lgan ekanligimni, kasal bo'lib qiynalib yurgan bo'lgan ekanligimni tushunganman, sezganman. Ungacha bilmasdan shu hayot shu deb haliga ko'nib degandek shunaqa yurgan bo'lganman. Keyin keyinchalik oradan yana 5-10 yillarim o'tibmi, yana bir mazalarim bo'lmaganda keyin qatnaganman. Qatnaganimda o'shanda bir holat bo'lganki, o'zimga o'zim qasd qilganman. Oldin bir igla terapiyaga qatnagan edim. Judayam men o'sha oldin igla terapiya muolajasini olganimda yaxshi bo'lib ketgandim. Endi yana igla terapiya olamanki,